Bismillahirrahmanirrahim. Mübarak ayının barakatından faydalanış maksadı da bazı bir sohbetler otkazıp durupmaz. Bana bugün Allah'ın üyelerinden bir uy bulmuş sizlerinin mübarek mescidlerinizde mazkur Türküm'deki sohbetlerden nevbetteki sene Tevbe makamına ait sohbetini otkazış niyetindemiz. Allah Subhanahu ve Teala bu işini özü asan kılsın ve barçamızga menfaatli buluşunu nasip etsin. Tevbe sözü Arap dilindeki söz bulup lugavi manası kaytış. Bir narsadan kaytışını tevbe dedi Araplar. Şer'i istilahdaki tevbe günahkar bendeni günahtan kaytışıdan ibaret borgarlığı için hem bana şu tevbe sözü günahtan kaytışı işletiledi. Ruhi terbiye üstazlarımız, ahlak ilminin ulemaları, kalbini saykallaş boyunca mutakassislerimiz, tevbeni ilmi tarifiga bir neçe tariflerini keltirişken, bunlar birbirlerini doldurup keredigan tariflerdir. Şunlardan biri de İmam-ı Rağib Al-Asfihani aytadılar ki, tevbe qilingan günahını günah ekenligine, yaman iş ekenligine düşünüp yetip, ondan nadamet çekip ve onge mutlaka kayıtmaslikke azmi karar kılış ve ondan keyin imkanı bar narsalarını ornige kaytarıştan ibarettir. Bu tarifke şerh veredigan bolsak, tevbe kılınıyetken günah işini, yamanlığını engelleyip yetiş avval. Günah ekerliğine, natoğru iş ekerliğine, bendeni Allah'tan uzaklaştıradigan, Allah'ın azabıge, cezasıge alıp baradigan, nabakar iş ekerliğine engelleyip yetiş. Şu bilen birge, o şu engelleyip yetişi akıbeti de açık nadamet çekiş. Afsus kılış. Şu işini kımasam bularken, natoğru kıpanaken, dip iç içiden ezilip, açınış, nadamet çekiş. Ana ondan keyin, ana oşa günah işini umuman kayta tekrarlamazlıkka azmi karar kılış, kat'i karar kılış. Ve şu bilen birge, imkanı bar derselerini, avval kıyan nesillerini, onunu tolduruş imkanı bosa, demek tekrarlap toldurup koyuş. Başka bir tarifte ayetledi ki, tevbe, nedamet, otken işke açınış, günahlardan özünü tiyiş, ve tevbe kılıngan günahke kayıtmaslikke azmi karar kılış. Bu ham avvalizge bir okşaydı, lekin lafzları, işletirgen sözleri başka cevap halas. Başka tariflerini ham aytadigan bolsak hammasi mana şu mananı etrafıda aylanadi. Günahını yomon iş ekanligini anglab yetiş, uni qilgani uchun nadomat chekish, gunohda bardavom bo'lganlik tugunini yechish deydilar ba'zi bir ulamolar. Ya'ni gunohda davom etayotgan bir tugunga o'xshab qolgan, shuni yechib to'xtatish. Ana undan keyin nadomatni qo'shib turib, mazkur ishga mutlaqo qaytib qo'l urmaslik. Ba'zi bir tariflarda aytadiki, hatto o'shani haqida o'ylamaslik ham kerak.
İmam-ı Navaviy günah hakkında sözlegende aytadılar ki, her bir günahtan tavba kılış vaciptir. Katta bo'lsin, kichik bo'lsin, gunohi borki sodir bo'ldimi? Ana o'sha gunohni sodir etgan banda tavba qilishi vojibdir. Uni 3 omili bor. Bittasi mazkur narsani yomonligini bilib yetish, ikkinchisi afsus nadomat chekish, uchinchisi gunohlardan tagi tugi bilan chetlanish. Agar gunoh deydilar Imom Navoiy, banda bilan Allohning o'rtasidagi ish bo'lsa, faqatgina Allohning haqqiga bog'liq bo'lsa, sodir etilgan gunohda boshqa bir bandani haqqi bo'lmasa, mazkur gunohni qabul bo'lishiga quyidagi shartlar bo'lishi kerak. Birinchisi, ana o'sha qilingan gunohni yomon ekanligini anglab yetish. Ikkinchisi, ana shu narsaga chin qalbdan afsus nadomat qilish. Uchinchisi, o'sha gunohni mutlaqo takrorlamaslik. Agar gunoh ishda bandani haqqi aralashgan bo'lsa, yuqoridagi 3ta shartga 4-chi shart ham qo'shiladi. U ana o'sha mazlum bandani, zulm qilingan bandani haqqini joyiga qaytarish ham bo'ladi. Birovni urdimi, so'kdimi, molini olib qo'ydimi, nima qildi? Birovni haqqiga oid gunoh ish qildi. Demak, u gunohni tan oladi. Gunohni qilganligi uchun afsus nadomat chekadi. Gunohni qilmaslikka azmi qaror qiladi. Va shu bilan birga haligi o'zidan zulm topgan bandani haqqini joyiga qo'yib qaytaradi. Haqqini joyiga qo'yish qanday bo'ladi? Agar haq deydilar ulamolarimiz, mol, mulkka oid narsalar bo'lsa, uni qaytarib beradi. Birovni pulini tortib olganida, birovni uyini tortib olganida, yoki yana nimadir bir narsasini, demak, nohaq ravishda olib olganida. Endi shu Alloh bir rahm qildida, haligi odamga insof berdi. Qilgan ishi noto'g'ri ekanligini tushunib yetdi. Tavba qilmoqchi bo'ldi. Ana tavbani qiladi. Uning sodir etilganligi uchun chin qalbdan nadomat chekadi. Va mazkur gunohni ikkinchi marta qilmaslikka azmi qaror qiladi. Mutlaqo yaqinlashmaydi. Shu bilan birga haligi tortib olgan pulini yoki uyini yoki mashinasini o'z egasiga qaytarib beradi. Shulardan bittasi yo'q bo'lsa tavba tavba bo'lmaydi deydilar. Allohning haqida 3ta shart bormi? Allohning haqiga oid gunoh sodir etgan kishini tavbasi qabul bo'lish uchun 3ta shart bor edi. Shulardan bittasi yuzaga chiqmay, 2tasi chiqsa ham tavba tavba emas. Uchovi hammasi yuzaga chiqishi kerak. Nadomat ham, azmi qaror ham, gunohdan butunlay cheklanish ham yuzaga chiqqandagina tavba qabul bo'lishidan umidvorlik bo'ladi. Bandani haqqi bo'lganda 4ta bo'lib, bu yog'ini qildi. Tavba qildi, nadomat chekdi, gunohdan mutlaq chetlandi, lekin bandani haqqini madomiki bermayaptimi, gunohsiz turaveradi. Ana bandani haqqi mol mulkdan tashqari jinoyat bo'lishi mumkin. Urgan, bir yerini sindirgan, xullas shar'iy jazoga loyiq bir jinoyatni uni haqida qilgan. Endi uni qanaqa qilib joyiga qaytarib qo'yadi desa, mazlum odamga borib aytadi: "Men tavba qildim.
Allohga tavba qildim. Noto'g'ri qilgan ekanman. Afsus, nadomat chekdim. Endi bunaqa ishni mutlaqo qilmaslikka azmi qaror qildim. Endi sizni haqqingiz qoldi. Agar siz mendan o'ch olaman desangiz, mana turibman. Mahkamaga boraylik. Ha? Mani jinoyatimga yarasha jazoni berishsin. Lekin mani adashganimni hisobga olib, tavba qilganimni hisobga olib, siz o'zingiz kechiboraman desangiz, juda xursand bo'lar edim. Desa, haligi mazlum odamni ixtiyori. Yo'q, men o'zimni olaman sendan desa, oladi. Bu odam qochmasdan turib beradi. Mahkamaga boradi, mahkama nima hukm chiqarsa, shu chiqadi. Bo'pti, shunchalik nima qilibsiz, mayli, men juda xursand bo'ldim. Siz mana tavba qilibsiz, endi menga o'xshaganlarga zulm qilmas ekansiz. Alloh xayringizni bersin, men haqqimni kechdim desa, o'zining ishi. Demak, mazlumni hukmiga o'zini topshiradi. Ha, borib o'zi jazolamaydi, mahkama jazolaydi. Mahkama uni jinoyatini o'rganib, ha, jinoyatiga nima jazo belgilasa, shuni o'zini tutib beradi. Tavbasini bir qismi shu. Lekin haq egasi kechib yoraman desa, men kechdim tamom desa, mahkamaga bormasdan Xudoga shukr qilib, haligi afsus nadomatiyu gunohdan qaytganligini o'rniga qo'yish foydam bo'laveradi. Endi deydi, yana ulamolar qilingan jinoyat ma'naviy jinoyat bo'lsa, mahkamada uni jazosi ko'rsatilmagan. Birovni g'ibat qilgan, ha? Orqasidan gapirgan, shu ma'naviy gaplar. Unda borib haligi odamdan uzr so'raydi. Men shu sizni mana shunday qilgandim, haqqingizni halol qiling, meni kechiring. Men tavba qildim, bu yog'i faqat sizni shu kechirishingizga qarab qoldi, deb kechirim so'raydi. Agar g'ibat qilgan bo'lsa, qayerda g'ibat qilgan bo'lsa, o'sha yerga borib haligi odamni maqtaydi. Men bilmay aytgan ekanman, u odam yaxshi ekanlar, mana men borib kechirim so'radim, kechirdilar. Haligi aytgan gaplarim mutlaqo noto'g'ri ekan, men gunohkor ekanman. Endi u odam to'g'risidagi mani gapimni hisobga olmaysizlar, mana u yaxshisini olasizlar degan ma'noda demak gapirib, haligi ma'naviy jinoyatni ham o'rnini to'ldiradi. Ana mana shunday qilgandagina endi gunohsini kechirilishidan Allohga umid bo'ladi. Allohni o'ziga havola qilinadi. Alloh taolo xohlasa kechadi. Allohni o'zi shirkdan boshqasini kechaman degan. Ana. Ammo bandani haqqi tursa, Alloh kechmaydi. Bandani haqqi tursa, Alloh o'zi kechmasligini va'dasini bergan. Birovni molini yeb ketgan, birovni obro'siga putur yetgan, kimnidir urgandir, so'kkandir, bandani haqqi bormi? U banda o'zi ketmaguncha Alloh taolo kechmaydi. Gunohlar dedi ulamolarimiz bir necha turli bo'ladi. Bittasi, birinchisi inoba tavbasi yoki ijobat tavbasi. Bu qanaqa bo'ladi desa, bunda Alloh taoloning qudratidan qo'rqib tavba qiladi. Ey, men gunoh ish qo'yibman-ku. Ertaga Alloh qudratli zot meni bu qilgan gunohim uchun do'zaxga solishi, azob berishi, qudrati yetgandan keyin nima xohlasa qilishi mumkin-ku. Allohning qudratidan qo'rqay. Men tavba qilayda keyin bu ishni qilmay desa, buni inoba tavbasi deydilar ekan. Istijoba tavbasi bor ekan, bu Allohning yaqinligidan uyalib qilmas ekan. Alloh yaqin, ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi. Qanday qilib Allohning huzurida men shu gunohni qilayin endi? Uyat-ku bu menga. Bu savarcha bilmay qilib qo'yibman, endi tavba qildim, ikkinchi qilmayman desa, ana istijoba tavbasi bo'lar ekan. Tavbani uchinchi turi fosib tavba deydi. Fosib degani buzuq. O'tmaydigan tavba. O'tmaydigan tavba ham bo'ladimi desa ulamolar, ha,
og'zida tavba qilib qo'yib, bu yog'ida yuraversa, uni tavbasi fosil bo'ladi. Tavba qildim, bilmabman, endi falon ishni qilmayman deb odamlarning ichida gapiradi-da. Lekin afsus nadomat yo'q. U gunohdan butunlay judo bo'lib, ajrilib, unga umuman qaramay qo'yadigan holati yo'q. Yana borib qilaveradi. Odamlarning ko'zida ko'rinmasa, qilaveradi. Mana bu odamning tavbasini fosid tavba, buzuq tavba, noo'rin tavba, tavbaning o'rtadan o'rniga o'tmaydigan og'zaki quruq gap sifatida baholanar ekan. Bunaqalar ko'p. Tavba qildim deyuradi, tavba qildim deyuradi, ertasiga yana qilaveradi ishini. Ularning tavbasi tavba emas. Gunohining ustiga gunoh yozilaveradi. Bu narsadan Alloh taolo o'zi saqlasin. Tavbaning 4-chi turi sahih tavba, to'g'ri tavba, to'laqonli tavba. Bunda banda o'zining qilgan ishi gunoh ekanligini anglab yetishi bilan darhol undan to'xtaydi. Bir ishni qildi, keyin bildiki gunoh. Shu gunohligini bilishi bilan darhol tavbaga o'zini uradi. Gunoh qo'yibman-ku men, tavba qildim, deydi. Ich-ichidan nadomat, afsus chekadi, xijolat bo'ladi, uyaladi va o'sha ishni ikkinchi mutlaqo yaqiniga bormaslikka azmi qaror qiladi va shunda sobit turadi. Ana bu sahih tavba, to'g'ri tavba. Tavbaning 5-chi turi asah tavba deydi ulamolar. Eng to'g'ri tavba. Haligi avvalgisidan ham ustun. Yoki boshqa bir ibora bilan aytganda tavbai nasuh deyiladi. Nasuh tavba. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda mu'min musulmon bandalarini shu nasuh tavba qilishga amr etgan, buyurgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا اي ايمان keltirganlar dedi Alloh subhanahu va taolo Allohga nasuh tavba qilinglar nasuh tavba qanaqa bo'ladi desa tavbani bildik endi nasuh so'zi arab tilida bir necha ma'nolarni anglatar ekan xolis xolis sodiq nasihat va azm azmi qaror demak nasuh tavba qilish nasuh tavba qilish ana shu to'rtta sifatni o'zi ichiga olar ekan azmi qarorlik tavba sodiq tavba nasihatli tavba va ixlosli xolis tavba hammasi qo'shilsa nasuh tavba bo'ladi. Demak, uni qilgan tavbasida ixlos ham bor, xolislik ham bor. Azmi qaror ham qo'shilgan. U tavbasidan o'ziga o'zi nasihat ham olgan. Ha? Ana mana shu nimalarni hammasini to'plasa sodiqlik ham bor tavbasida. To'rtovi ma'noni to'plagan tavbani qilsa, u odam nasuh tavba qilgan bo'ladi. Eng sifati yuqori darajadagi oliy maqom bir tavbani qilgan bo'ladi. Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan nasuh tavba qandoq bo'ladi deb so'raganlarida gunohdan mutlaqo to'xtaydi va unga ikkinchi qayrilib qaramaydi deganlar. Boshqa ulamolarimiz aytganlarki, gunohdan qaytib qalbini poklaydi, gunohni xotirasiga ham olmaydi degan. Ya'ni bu bir tasodif ham bo'lib qolgan u odamni o'ziga yot begona narsa tasodif ham bo'lib qoldi. Undan butunlay o'zini nihoyatda yaxshi bir holatga savoldi. Ana shundoq tavbani nasuh tavba deyiladi. Tavba Alloh subhanahu va taoloning siz bilan biz mu'min musulmon bandalariga buyuk rahmatidir. Tavbalarni qabul qilish Allohning sifatidir.
Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda va kana Allohu tawwaban rahima deydi. Tavbalarni ko'p qabul qiluvchi zot Allohning sifati. Tavba Allohning rahmati. Tavba barcha payg'ambarlar chaqirgan maqomlardan bir maqomdir. Hamma payg'ambarlar demak ummatlarini tavba qilishga chaqirganlar. Ana shunday buyuk narsa. Tavba Allohning rahmati ekanligi xususan bizning ummatga boshqalardan farqli. Boshqa ummatlarda tavba qilish juda ham qiyin bo'lgan. Alloh taolo o'zi Qur'onda ham aytgan: "Tubu ila bari'ikum faqturu anfusakum." Sizlarni bordan yo'q qilgan zotga tavba qilinglar. Tavbalaringiz nima? O'zingizni o'zingiz o'ldirish. O'zini o'zi o'ldirmasa tavbasi yo'q. O'zini o'zi o'ldirish, ya'niki gunohkor o'zini o'zi o'ldirish ma'nosi ham bor. Yoki bir-birlarini o'ldirish. O'zingizdan bo'lgan gunohkorni boshqa bir jazolovchi o'ldirsin degan. Bu faqat tavba uchun xolos. Boshqa narsa emas, tavba uchun. Bizda-chi? Bizda tavba eng oson narsa. Tavba qildim deydi. Nadomat chekadi. Qaytib qilmay qo'yadi, bo'ldi. Islom dini osonlik dini degani shu. Butun olamlarga rahmat degani shu. Ana Allohni dargohi keng. Mana shunday tarzda siz bilan bizga tavbani nihoyatda osonlashtirib qo'ygan. Albatta, tavba haqiqiy chindirdan bo'lishi kerak. Allohning marhamati keng ekan. Qariganimizda tavba qilarmiz, hozircha o'ynab olaylik deyish, bu musulmonchilikni hech qayerga to'g'ri kelmaydi. Mutlaqo bu narsa, ya'ni bilib turib, tavbani o'ziga parda qilib olib, gunohlarni takrorlash, bu juda og'ir gunoh bo'ladi. Kichkina gunohlarni isror bilan qilaverish katta gunohga aylantirib qo'yadi deydi. Pisand qilmasdan. Nima bo'pti, jana qilsak nima bo'pti, odamlar qilyapti-yu, ertaga tavba qilib qo'ysak bo'ldi-da desa, o'sha kichkina gunohlar ham katta gunohga aylanib qoladi. Nazar pisand qilmaganligi uchun, Allohdan uyalmaganligi uchun, gunohdan tortmaganligi uchun. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislarida ham tavbaga chaqirilgan, targ'ib qilingan. U zoti va barakot arhamat qilib aytadilarki, ya ayyuhannas tubu ilallohi. Vallohi inni atubu kulla yawmin lahu mi'at marra. Ay odamlar, Allohga tavba qilinglar. Allohga qasamki, men har kuni u zotga 100 marta tavba qilaman dedi. Ya'ni begunoh zot, ma'sum zot, gunoh sodir etishlari mumkin bo'lmagan zot. Alloh farazan gunohlari bo'lsa, oldingisi yu oxirgisini kechirib qo'ygan zot har kuni 100 marta tavba qilar ekanlar. Ana o'shundan biz o'zimizni holimizni bilishimiz, necha marta tavba qilishimiz kerakligini hisob kitobini qilib olishimiz kerak. Boshqa bir hadisi sharifda Rasul akram alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilarki, kulli bani adama xatto va khayrul xattoin at-tawwabun. Odam bolasini hammasi xatokor. Xatokor bo'lganda ham ko'p xato qiladi. Lekin o'sha xatokorlarning yaxshisi tavba qiluvchilaridir. Ya'ni Allohning bandalarining yaxshilari tavba qiluvchilaridir. Shuning uchun banda tavbaga shoshilishi kerak. Boshqa bir hadisda Rasul akram alayhissalotu vassalom marhamat qilib aytadilarki, man taba hatta lam yug'arg'ir taballohu alayh. G'arg'ara holiga kelib qolmasdan, ya'ni joni halqumiga kelib qolmasdan turin tavba qilsa inshaalloh
tavbasını kabul qiladi. Boshqa bir hadisda hatta tatla ash-shamsu min maghribiha degan. Ya'ni quyosh mag'ribdan chiqquncha bo'lgan, ya'ni qiyomat qoyim bo'lguncha Alloh taolo qabul qilaveradi tavbalarni. Ana mana shu maqomlarda biz tavbani haqiqatini bilishimiz, tavbaga o'zimizni urishimiz kerak bo'ladi. Tavbani haqiqati nima? Tavbaning haqiqati boshqa barcha ijobiy maqomlarga haqiqat bo'lgan narsalar uch narsa: ilm, hol va amaldir. Ilm deganda banda gunoh yomon narsa ekanligi, bandani Alloh taolodan va yaxshiliklardan to'sadigan omil ekanligi, buning oqibati yomon bo'lishi, qiyomatda do'zaxga tushishiga sabab bo'lishi, bu dunyoda boshlariga ko'p kulfatlar kelishini aniq, to'liq ishonch bilan tushunib yetmoq. Bu ilm. Ana mana shu ilmni bilish kerak. Har bir banda gunoh nima desa, yaxshilab aytib berish kerak. Gunoh Alloh man qilgan narsa, harom narsa. Qilgan odam Allohning oldida jinoyatchi bo'ladi, jamiyatni oldida jinoyatchi bo'ladi, xunuk bo'ladi, yomon bo'ladi, qiyomatda oqibati do'zax bilan tugaydi. Bu narsa Allohni bandadan to'sib qo'yadigan narsa, ya'ni bandani Allohdan to'sib qo'yadigan, Allohning muhabbatidan to'sadigan juda og'ir bir jinoyat deb gunohni biladi. Hol esa qalbni ishi. Endi o'sha ilmi asosida, gunohni yomon narsa ekanligini bilgan ilmi asosida endi ich-ichidan eziladi qilgan gunohi uchun. Gunoh shunaqa yomon narsa ekan, men paron gunohni qiluvdim-u, piston gunohni qiluvdim-u, endi bu yog'im nima bo'ladi deb har bir gunohiga juda qattiq ezilib, nadomat afsus qiladi. Ana endi uchinchisi amal bo'ladigan bo'lsa, haligi gunohni haqiqatini nima ekanligini anglab yetilgan iymoni, qalbidan chekayotgan afsus nadomati uni endi nomi gunoh borki tark etishga chorlaydi. Amal amalga o'tadi. Ilmi, holi, yuragidagi dardi uni endi amal qilishga, nomi gunoh borki uni tark qildirishga chorlaydi, savob ishga demak chorlaydi. Mana shu maqom bandani gunohlardan tavba qilish maqomi hozirgi zamonga, kelasi zamonga, o'tgan zamonga bog'liq bo'ladi. Hozirgi zamonda bog'liq bo'lishi, hozirgi zamonda bir narsani gunoh ekanligini tushunib yetishi bilan darhol tark qilish. Kelasi zamonga bog'liq bo'lishi, gunohni bilib qoldi, endi kelasi zamonda mutlaqo gunohga qo'l urmaslikka azmi qaror qilish. Chunki bilib qoldi-da, tushunib qoldi. Ana bu ham tavba. Kelajakda gunoh qilmaslikni azmi qarorini qilib turish ham tavba. O'tgan zamondagisi desa, o'tgan zamonda qilgan gunohlarini o'rniga ularni gunohini yuvadigan yaxshi amal solihlar qilish va o'sha o'tkazvorgan narsalarini qazosini o'rniga qo'yishdi. O'zidan o'tib gunoh bo'lgan, namozi borida o'qimaydi, gunoh sodir etgan, endi uni o'qib qo'yish kerak. Ro'zasi borida tutmagan, gunoh sodir bo'lgan o'tgan zamonda, endi bu tavba qildi, nima qiladi endi? Shuni tutib qo'yadi. Birovni pulini olganida olib borib beradi. Ana o'tgan zamon, lekin o'rnini to'ldiradi. Ana uni ustiga yana xayri ehson qilib, o'sha o'tgan gunohlarini mag'firat bo'lishiga Alloh taolo shuni sabab qilsin deb xayri ehsonlarni bag'ishlaydi.
mana shu yerda men sizlarni e'tiborlaringizni bir narsaga tortmoqchimanki, ana shu o'tgan, o'tib ketgan narsalarni qazo qilish degan gapga. Birinchi Rog'ibul Asbihoniyni gunohni ta'riflashlarida ham aytuvdik. Imkoni bor narsalarni qaytadan qilish degan. Shu ikkovi bitta narsa. Bunga alohida e'tibor berishimiz hozir ba'zi bir taraflarda, jihatlarda, shaxslarda shayxga kelib bay'at qilib tavba qilsa, o'tgan namoz ro'zalarini qazo qilmaydi, kechirilib yuboriladi deyapti. Hozir rosa avj olgan bu gap. Nihoyatda cho'qqisiga chiqqan. Holbuki fiqh kitoblarimizda hammasi qazo namozini o'qiydi, qazosini, ro'zasini, qazosini tutadi. To'liq birorta kitobda bu narsa bo'lmaydi, qilmay qo'yaversin degan gap yo'q. Biror yerda. Mana hozir endi tasavvuf ilmini bobo karonlarining gapini aytyapmiz hozir. Shu ilmga asos solgan odamlarni, mana shu ilmni katta ustozlari, yetakchilari bo'lgan kishilarni kitoblaridan olingan gapni aytyapmiz. Haligi palonchi shayxga kelib qo'l berib tavba qilsa, namozini o'qimay, ro'zasini, qazosini tutmay qo'yaveradi deyatganlar o'zini otini to'g'ri yozishmaydi. Shayxi ham, o'zi ham, boshqasi ham. Rus harflari bilan ham to'g'ri yozishmaydi. Lekin da'volarini qaranglar. Da'volari butun islom ummati ijmo qilgan narsani inkor qilishdan iboratdir. Ana tavba, tavbani haqiqati demak o'rnini to'ldirish imkoni bor narsalarni o'rniga qo'yish bilan bo'ladi. Mana bu haqiqatni yaxshi bilish kerak. Mana shu gapni aytib yurganlar ko'zlarini ochsinlar. Alloh farz qilgan narsani o'rnini ado etib qo'yganini banda ketishi mumkin emas. O'shilarga xo'p, yaxshi. O'sha san aytayotgan shayxinga qo'l ermasdan tavba qilsa kechavermaydi desa, yo'q deydi, kechavermaydi deydi. Albatta deydi, mana shayximga borishing kerak deydi. Keyin deydi, yana keyin qazosini kechadi deydi. Bu mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Hozir ko'p savol yurganimizda savollar tushyapti, kelyapti qog'ozlarda. Hammani gapi shu. Bu dangasalik bu. O'sha qazo namozini o'qishga chidamsizlik. Qazolarni, ro'zani tutishga chidamsizlik. Shuning uchun mana shunaqa ishlarni, gap so'zlarni chiqarib deyapti. Noto'g'ri, dalili yo'q, hujjati yo'q narsalar. Ana endi yana bir haqiqat. Har bir gunohga tavba qilish vojibligi. Chunki Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'oni Karimda mu'min musulmon bandalarini tavbaga amr qilgan. Tubu ilallohi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun deydi Alloh taolo. Hay mu'minlar, hammangiz jamoatingiz bilan jamul jam bo'lib Allohga tavba qilinglar. Ana o'sha tavbalaringiz tufayli shoyatki najot topsalaringiz. Boshqa bir oyatda ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha. Bunda ham amr, tavba qilinglar, tavba qilinglar, tavba qilinglar. Ana Rasul akram alayhisolatu vasallamning hadislarini aytdik. Inni atubu ilallah, ya ayyuhan nas tubu ilallohi, inni atubu lahu 100 marra kulli yawm. Boshqa bir hadisda 70 marta deganlar. Vallohi inni astag'firulloha va atubu ilayhi 70 marra fi kulli yawm deganlar. Har kuni men 70 marta istig'for aytaman va 70 marta Alloh taologa tavba qilaman. Gunohsiz zot. Gunoh qilishlari mumkin bo'lmagan zot 70 marta, 100 marta tavba qilsa, biz endi gunohkor bandalar o'zimizni o'zimiz bilib olishimiz kerak. Shu bilan birga tavbadan, ya'ni tavbaga suyanib qolmaslik kerakligini aytdik. Tavbadan umid uzish ham yaxshi emas.
Allohga shirk keltirmagan bo'lsa, innalloha yaghfiru zunuba jami'an illa an yushraka bihi. Qur'onda kelgan. Barcha gunohlarni kechiradi, illo bitta gunohni. Shirk keltirsa kechirmaydi. Qolganini kechiradi. Shuning uchun banda bilib bilmay, hali tavba nimaligini boshqaligini bilmay gunohlarni qilib qo'ysa, qara turib, oho, shuncha gunoh qilib qo'yibmiz, endi bu yog'i to'g'rilanmasa kerak, ke yana endi bo'lar ish bo'ldi demaslik kerak. Oldingi hadisda aytganda, g'arg'ara holida kemasdan turib tavba qilib qolsa bo'ldi. U yog'i Allohning o'ziga havola. Mana shu ma'noda buyuk bir hadis bor. Bu hadisni nomi muhaddislarning ichida 100 kishini o'ldirgan odamning hadisi deyiladi. Bir odam jinoyatchi ekan, Allohni unutgan, jinoyatga berilgan 99 ta odamni o'ldiribdi. 99 ta o'ldirgandan keyin ba'zi bir omillar ta'sir qilganda, bu ish yaxshi emas ekan u, deb bir ilmli odamni oldiga boribdi. Men 99 ta odamni o'ldirdim. Tavba qilsam bo'ladimi? Desa, haligi odam aytdi, sen 99 tani o'ldirsang, yana tavbadan ham umiding bormi? Qana qilib tavbang qabul bo'lsin seni? Deb haligi odamni so'kib beribdi. Shart turibdi-da, uni ham kallasini olib 100 ta qildi. Mana bu masala debdi-da, yana boshqa bir odamga boribdi. Borgan ekan, bo'ladi debdi. Lekin debdi, sen bu yerdan chiqib ketishing kerak. Boshqa yoqqa borib, mana jinoyat qilmagan joyingda, boshqa yoqda tavba qilgin, ajoyibmaski Alloh tavbangni qabul qilsa. Bo'pti deb, azmi qaror qilibdi-da, ixlos qilib yo'lga chiqibdi. O'zini yurtidan chiqib, yo'l-yo'lakay narigi yurtga yetayotganda, ketayotganda yo'lda o'lib qoldi. O'rta yo'lda o'lib qoldi. Ana o'shanda azob farishtalari bilan rahmat farishtalari uni talashdi deyiladi. Azob farishtalari aytibdiki, bu 100 ta odamni o'ldirgan, qonini to'kkan jinoyatchi, qotil, qonxo'r. Buni biz olamizda azoblaymiz. Rahmat farishtalari aytibdiki, yo'q, bu Allohning rahmatidan umidvor bo'lib ketayotgandi. Tavbani niyat qilgan edi, Allohning rahmatini ko'zlab ketayotgan edi, yo'lda bu ketdi. Axir shu yo'lda halok bo'ldi bu. Buni biz olamiz. Janjal tortishib qoldi. Shunda nido kelibdiki, yo'lini o'lchanglar. Jinoyat qilgan tarafga yaqinroq bo'lsa, azob farishtalari olsin. Tavba qilgani ketayotgan tarafga yaqinroq bo'lsa, rahmat farishtalari olsin. O'lchashibdi. O'lchab kelsa, bir qarich tavba tarafga o'tgan ekan. Faqat bir qarich. Shunda bo'lmasa rahmat farishtalari olsin buni degan ekan. Hali borib tavba qilgani yo'q. Lekin niyati shu. Shuning uchun mo'min musulmon bandalar hech qachon tavba kech bo'ldi demasligi kerak. Aqli hushi joyiga keldimi? Gunohni tushunib yetdimi? Yuqorida aytib o'tilgan tavbani shartlarini joyiga qo'ygan holda tavbani bajo keltirish kerak. Ana o'sha qilib turgan yomon ishlaridan chetlanish kerak. Oldingi bo'lib o'tganlariga afsus qilish kerak. Kelajakda hech bir gunohni qilmaslikka azmi qaror qilish kerak. Tavba qaysi bir gunohdan qilingan bo'lsa kechiriladi, lekin boshqa gunohi bo'lsa u ham turaveradi. Shuning uchun banda hamma gunohidan tavba qilish kerak va tavbasi bardavom bo'lish kerak. Chunki Rasululloh gunohlari yo'q bo'lsa ham tavba qilyaptilar. Nima uchun? Tavba qiluvchini albatta birovni o'ldirish yoki birovni pulini tortib olish, qo'lini sindirish, oyog'ini nima qilish emas. Ko'ngilga ham boshqa falon ishni qilsammikin deb ko'p qoladi ko'ngilga ham. Ana shu istig'forlar, tavbalar shu ko'ngilga kelganlarni ham qaytarib turadi. Ko'ngilni tek qo'ysa, ko'ngildagi rivojlanadi, kallaga o'tadi, undan keyin niyatga kiriladi, niyat bo'lgandan keyin amalga oshiriladi.
ana shuni endi bosh ko'tarayotganda ham haligi doimiy qilib turadigan tavbalar, istig'forlar yotqizib qo'yar ekan. Ana mana shu taraflarga nihoyatda biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Iffat maqomi mo'min musulmon odamning shaxsiyatini tiklash, qalbida doimiy ravishda muqim qolishi lozim bo'lgan sifatlardan biridir. Iffat so'zi arab tilidagi so'z bo'lib, uning lug'aviy ma'nosi qabih narsalardan chetlanish deb tarjima qilinadi.